Masalan, men go'shtli taomlarni odatda qo'l bilan yeyman. Nega? Tibbiyotga qaytaylik. Mana shu uchta barmog'imizda yaratgan egam tomonidan shunaqa narsa o'rnatilgan, ushlagan narsangiz haqida miyaga signal jo'natadi. Va miya, masalan, shu go'shtni ushladingiz, a, o'shandan signal boradida, oshqozonga go'sht boryapti, go'shtni hazm qiladigan fermentlarni tayyorlanglar deydi. Olmani olsangiz, olmani. Endi uni qoshiq bilan, vilkada yesangiz, hech qanaqa signal bormaydi. Hech qanaqa. Ikki mamamni ham eshitganman, shu qo'lni bundoq ushlaydiyu, hajmini bilan, ya'ni issiq sovuqligini bilish. Og'ziga Endi solganda. Endi dahshat joyini eshiting. Dahshat deganda haligi qo'rqinchli emas. Shunaqa xalqimiz orasida haligi hayratlanarli joyini eshiting. Bitta gastroenterolog akamiz bor. Buni ham men maqola qilib yozganman bir joyda. Men aytdim, mana shu uchta barmoqni taomdan keyin yalash kerak deydi ota bobolarimiz, kitoblarimizda ham kelgan, bu qadriyat o'laroq qolgan. Aka, mana shuni sirini aytingda dedim. Buni dedi, men dedi eshitganman. U akamiz gastroenterolog, Turkiyada o'qiganda. Turkiyada malaka oshirgan. Men buni Turkiya turk olimlaridan eshitganman dedi. Mana shu uchta barmoqda taomlanishni boshlashingiz bilan, qo'l bilan yeyishni boshlashingiz bilan tirnoq bilan etni orasidan ko'zga ko'rinmaydigan darajada suyuqlik chiqar ekan. Oxirida yalashning sababi o'sha suyuqlikni oxirigacha yalab qo'yish, o'sha suyuqlikda taomni ichidagi zaharli moddalarni, zararli narsalarni kesadigan ferment bor ekan. Biz qoshiq bilan, vilka bilan yeymiz-ku. Oshqozonni ana shu rasvo qiladi, ana u suyuqlikni ham oxirida yalamaymiz. Shu bilan biz gastroenterologni mijozi bo'lib turibmiz.